Assalomu alaykum, hurmatli kanal a'zolari. Yaxshimisizlar, bilan tinchmisizlar? Mana Xudo xolasa bugun e'lonimizni tashladik. Marg'ilondan akalarimiz kelishibdilar. Ushlashyapti. Bonusini ushlashyaptilar. Yana bitta bonusini ushlayaptilar. Xo'p, shu o'rinda bir narsa aytib o'tmoqchi edim, hurmatli do'stlar. Mana endi o'tganlarni ushlab oldik. Bularda qabaqa ko'chirishda oyoqlarini belashdagi holatlar mana shu holatda belaslar, oyoqni orqa tomonga qilib, uncha urinmaydi. Xo'p, keyin mana qoplarga solishda checha qoplar teshib, ixcham holatda solaverasizlar. Mana shu holatda ketaveradi. Mana bonusini ushlab keldik. Xo'p. Mana akam bonusni ushlab keldilar. Qalay bo'ldi aka? Zo'r bo'ldi aka. Zo'r, barakasini bersin. Mashaqqat emas ekan. Barakasini bersin, Alloh rozi bo'lsin. Ha, Shopur ukamizga bonus qilib berdik mana. Alloh rozi bo'lsin. Duoda o'qib qo'yasizlar. Rahmat, salomat bo'ling, Alloh barakasini bersin. Shu urdaylaringiz zo'r ekan. Rahmat sizlarga ham. Akalar mana shu holatda kallalarni chiqarib qo'yilaveradi, mana ixchambigina bo'lib, bahvoga ketaveradi. Zarar yetmaydi boradigan joyigacha. Xo'p, men narxlarni bomba qilib beraman degandim, bonusli qilib. Mana hozir o'zlaridan ham eshitasiz. Aka, narxlar qanaqa bo'ldi? Narxlar zo'r bo'ldi aka. Faqat ertaman sahar telefon qilinglar, bu ertaman bonus bo'lar ekan. Alloh rozi bo'lsin. Sog' bo'lasizlar, duoda o'qib qo'yasizlar. Mahsh akamizga ham Xudo xolasa parrandalari ko'payib, niyat qilganlar ekan, niyatlarga yetsin ilohim. Sog' bo'lasizlar, hurmatli obuna bo'lishda davom etasizlar. Mahsh akamizga ham duo qilib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar. Tandolarning sog' bo'lsin. Laglar bosinglar. Bollarga shukr. Sog' bo'linglar. Xo'p, mana hurmatli do'stlar, mana mijozlarimizni ham Xudo xolasa kuzatib oldik. Alloh rozi bo'lsin. Ilohim baraka topsin. Shunchalik obuna bo'lishganlar ekan, mana bonusni olishdilar. Men kecha buni tashlashdan oldin o'zim ham niyat qilgandim. Xudo xolasa ertalabda kim birinchi telefon qilsa, ana shu odam uchun bonus qilib beraman deb niyat qilgandim. Alhamdulillah, mana niyatimga yetdim. Bonuslarni ham berdim. Egalari ham juda xursand bo'lishdi. Mazza qilishdilar. Sog' bo'lsin, ilohim baraka topsin. Allohim berarni qismasin. Xudo xolasa do'stlar, shunchaki obuna bo'lib qo'ying, birodar, bo'ldi. Shunchaki obuna bo'lib qo'ying. Keyingi safar bonuslar sizga bo'lishi mumkin. Biz kuzatishda davom etinglar. Bonus har doimgidek bor bo'ladi. Alloh nasib qilib, biz yaxshi niyat qilganmiz, inshaalloh. Shu kanalni yuritishni boshlashdan oldin ham qo'limizdan kelgancha xalqimiz uchun xizmatlarni qilamiz. Qo'limizda borini ularga ham baham ko'rishni niyat qilganmiz. Xudo xolasa shukr. Mana boshlaganimizga oz fursat bo'lgan bo'lsa ham niyatlarimizga yetyapmiz. Ilohim obunachilarimiz ham sog' bo'lsa, mana shunchalik qo'llashyapti. Shunchalik kuzatishyapti. Borlariga shukr ilohim inshaalloh. Ularda ham har bitta obunachimizning xonadonlariga feyz barakatlar, yaxshi niyat amallar tilayman ilohim. Niyatlaringga yetib yuringlar, sog' bo'linglar. Mana birodarlar, shunchaki obuna bo'lib, bizni qo'llab qo'ysalaring bo'ldi. Biz bundan juda xursandmiz. Sizlar haqqalangan duo qilamiz. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Borlaringga shukr. Hamma ish ko'pchilik bilan. Shunchalik qo'llayapsizlar, rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Alloh qo'llasin sizlardan. Xudo xolasa bundan ajoyib kadrlar chiqib boramiz. Obuna bo'lib, like bosishni unutmang. Chiroyli mazza qilib, xush kayfiyat bilan ko'rib, kanallarimizni, videolarimizni ko'rib, mazza qilib boringlar do'stlar. Xudo xolasa bundan ajoyiblari bor. Polaponchalarimiz ham mana mazza qilishyapti. Atamanlar xloreldan urishni boshladi. Deyarli yoshlari ham qo'shilib ketibdi. Yemishlarini ichib mana Xudo xolasa. Hurmatli do'stlar, qarasa bo'laveradi, qilsa bo'laveradi, foydalansa bo'laveradi. Bemalol, katta mehnat, katta kuch, katta rasxod talab qilmaydi. Mana shu holatda qarab qo'yasiz, uyda o'ylar, bolajonlaringiz ham qarab qo'ysa bo'laveradi mana. O'qishdan kelgandan keyin qo'llari bo'shmaydi, aylantirib, mana yemlarni, suvlarni berib, o'zlari tomosha qilib, hovlilarga chiqarib aylantirib qo'ysa, yozgi kunida Kanikulda yana ham mazza qilib qarashadi. Bo'sh qolishmaydi. Keyin ham maktabga kiyintirish betida 4-5 tasini sotasiz, ungacha katta bo'lib qoladi.
maktab formasini qilib beradi. U bolajonni o'zi ham maza qiladi. Yana qiziqishi yana ortadi, harakati yana kuchayadi. Shunaqa qilib, etap-etap chiqib borilaveradi, xudo xolasa inshaalloh. Bola ham o'rganadi, nimadan nima topish mumkin, mablag' qayerdan topish mumkin, qanaqa biznes qilish mumkin, nimalarga e'tibor qilish mumkin, oilam uchun qanday holatda nima qilsa qo'shsam bo'ladi degan fikrlar bo'ladi. Nega faoliyat ishlash juda yaxshi bo'ladi, teran bo'ladi, teran fikrlaydigan bo'ladi inshaalloh. Xo'p, hurmatli do'stlar, bizga kuzatishda davom etinglar. Har doimgidek oxirida men sizlar uchun yana qiladigan niyatim, tilagim, yaxshi niyatlaringga yetinglar, xonadonlarga fayz barakot bersin. Dehqonchilik ziroatlaringga, chorva parrandalaringga, umrlaringga, texnikalaringga, xonadonlarga hamisha fayz barakot bersin. Alloh hamisha qo'llasin, berardan qismasin, halolidan va o'ngidan bersin. Sog' bo'lasizlar birodarlar. Keyingi videolarda ko'rishgungacha omon bo'linglar. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Qiziqarli bo'lgan bo'lsa bitta like bosib qo'ysalaring bo'ldi. Shuni haqqiga. Sog' bo'lasizlar birodarlar.